بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وعد الصابرين أجرهم بغير حساب وجعل لهم العواقب الجميلة يوم المآب والصلاة والسلام على سيد الشاكرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين صبر قلغوچ بندلارغه بهساب اجر و مكافاتلارنى وعده قىلغان و قيامت كۈنىدا گوزل عاقبتنى وعده قىلغان الله تعالىغه hamdu sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsin. Shukr qilguvchi, sabr qilguvchi bandalarning sayyidi bo'lmish Habibimiz, Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamga u kishini ahli baytlari, ashobi kiromlari va u zotlarga to qiyomatgacha ehson bilan ergashganlarga Alloh taoloning salovati, salomlari bo'lsin. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram jamoat, Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga hafta kunlarining sayyidi va afzali bo'lmuş fazilatli juma kunini xayrli, barakotli qilsin. Bu buyuk ibodatni ado qilish uchun o'zini baytlaridan bir bayt bo'lmuş ushbu Masjid sari bosib kelgan qadamlarimizga ajru hasanotlarni ko'paytirib yotsin. Har bir qo'yib ko'targan qadamlarimizni hafta davomida bilib bilmasdan katta-yu kichik qilgan gunohlarimizga kafforat bo'lishligini, oxiratdagi ulug' darajat bo'lishligini Alloh taolo barchamizga nasib aylasin. Alloh subhanahu va taolo bugungi Juma suhbatimizni barchalarimiz uchun xayrli, barakotli, manfaatli bo'lishligini nasib aylab, mana shu dargohdan amallari maqbul bo'lgan, gunohlari kechirilgan bandalar bo'lib chiqishligimizni Alloh taolo barchamizga nasib qilsin. Bugungi siz bilan suhbatlashadigan suhbatimizning mavzusi shukr va sabrning fazilati deb nomlanadi. Bu ikki mavzu doim yonma-yon zikr qilinadi. Chunki iymonning yarmi sabr bo'lsa, yarmi shukrdir. Bu dunyo sinovli dunyo. Alloh taolo bir bandasiga ne'mat berib sinaydi. Shukr qilarmikin, shukr yo'lini tutarmikin deb bir bandasiga musibat berib sinaydi Alloh taolo sabr qilarmikin buni mandan deb bilarmikin deb Alloh taolo unga musibat beradi. Alloh taolo bandalariga nisbatan o'ta mehribon zot, hatto ota-onadan ham. Shuning uchun Alloh taolo bandalarini o'zini tanitib, o'zi tomonga Alloh taolo chorlab turadi. Gohida ne'mat berib o'zini tanitmoqchi bo'lsa, gohida Alloh taolo musibat berib o'zini tanitadi. Demak, har ikki tomon ham bandani foydasiga xizmat qiladi. Ne'mat kelganda shukr qilib, ne'mat berguvchi zotni e'tirof qilib, u zotga shukr qilib yashasa, dunyo va oxiratda saodatli hayotga erishadi. Illo ne'mat borida tug'yonga ketib haddan oshadigan bo'lsa, Alloh taolo unga bir ne'matni, musibatni yuborar ekan. Toki banda ko'zini ochsin, kimligini bilsin, Robbisini tanisin degan maqsadda. Shuning uchun xalqimizda ming nasihatdan bir musibat yaxshidir degan go'zal bir naql bor. Chunki ming nasihatni olmagan, ne'matlar qurshovida yashab turgan odam boshiga bir musibat kelganda yo Alloh deb qoladi, yo Xudo deb qoladi, Robbisiga
yuzlanib qoladi. Shuning uchun bu ikki mavzu doimo yonma-yon zikr qilinadi, ikkovsini birgalikda targ'ib qilinadi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Muslim rahmatullohi alayhi Suhayb radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatlarida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakar wa in asabathu darra'u sabar fakana khayran lah. Aw kama qala sallallohu alayhi wa sallam. Mu'minning ishi ajoyibdir. Albatta uning hamma ishi uning uchun xayr, yaxshilikdir. Bu narsa mu'mindan boshqa hech kimga emas. Faqatgina mu'minga dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Agar unga bir yengillik, xursandchilik yetsa, shukr qiladi, bu uning uchun yaxshilik bo'ladi. Agar unga bir tanglik yetsa, sabr qiladi, bu uning uchun yaxshilik bo'ladi, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Demak, mu'min musulmon odam ne'mat kelganda ham, musibat kelganda ham yutqazmaydi. Ikkovsi ham musulmon odam uchun, mu'min odam uchun xayr, barakadan boshqa narsa emas. Faqatgina ne'mat kelganda ham yoki musibat kelganda ham shariatni ko'rsatmasiga muvofiq o'zini tutib tura olsa bo'ldi musulmon odam. Ne'mat kelganda hovul qilib ketmasa, haddan oshib ketmasa, balki buni Allohdan deb bilib shukr qiladigan bo'lsa, bu uning uchun xayr, saodat. Musibat kelganda ham bezovtalanib, Alloh taoloning qismatiga, qadariga norozi bo'lib, har xil noxush so'zlarni gapirmasa, buning uchun u ham xayr bo'ladi, yaxshilik bo'ladi, dunyo va oxiratdagi ko'plab yaxshiliklarga vasila bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'plab oyati karimalarda sizu bizni shukr qilishga amr qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sadaqallahul azim. Ya'ni ey iymon keltirganlar, agar Allohgagina ibodat qilguvchi bo'lsangiz, sizlarga biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yeb, ungagina shukr qilinglar, dedi Alloh subhanahu va taolo. Agar haqiqatda mu'min bo'lsangiz, haqiqatda Allohni o'zigagina ibodat qilguvchi bo'lsangiz, Alloh sizga rizq qilib bergan pokiza narsalarni yeb, u zotga shukr qiling, deb Alloh subhanahu va taolo buyurmoqda. Shukr qilishlik avvalo bu Alloh taoloning sifatidir. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zini go'zal ismlarini sizu bizga bayon qilarkan, ana shu ismlardan biri Ash-Shakur ekanligini bayon qiladi. Ash-Shakur qilingan ozgina amalga ajr mukofotini ko'paytirib berguvchi degan ma'noni bildirar ekan azizlar. Alloh taolo sizu bizga mehribon. U zotni sizu bizga berayotgan ne'matlarini shukrini tirik ekanmiz to o'lgunimizcha ado qila olmaymiz. Tug'ilgandan to o'lguncha boshimizni sajdadan ko'tarmasak ham u ne'matlarning shukrini ado qila olmaymiz. Lekin Alloh taolo shakur zot. Ozgina qilganimizga ham ko'pgina ajr mukofot beradi. Shukr bu payg'ambarlarning sifatlaridir.
payg'ambarlarning sayyidi nabiyimiz sollallohu alayhi vasallamni go'zal xulqlaridan biridir. Oisha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. U zot kechalari shunchalar ko'p namoz o'qiganlaridan oyoqlari yoki boldirlari shishib ketardi. Keyin u kishiga ana shu haqida gapirilardi. Ya Rasululloh, sizni Alloh taolo oldingi yu keyingi gunohlaringizni kechirib qo'ygan bo'lsa, nimaga o'zingizni bunchalar qiynaysiz degan mazmundagi savollarni berishardi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam mamnuniyat bilan afala akunu abdan shakuran dedilar. Afala akunu abdan shakuran. Men Alloh taologa ko'p shukr qilguvchi banda bo'lmayimmi deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ularni savollariga e'tiroz bilan savol berib javob qaytarardilar. Men bu ishni qilayotgan bo'lsam, Alloh taologa ko'proq shukr qilguvchilardan bo'lish uchun qilyapman deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam e'tiroz bildirdilar. Shukrning fazilati haqida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriy, Imom Muslimlar Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadislarda aytadilarki, "Man lam yashkuril qalil lam yashkuril kathir. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. At-tahaddutsu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun." وَالْجَمَاعَةُ رَحْمَةُ وَالْفُرْقَةُ عَذَابُ أو كما قال صلى الله عليه وسلم يعني kim oziga shukr qilmasa ko'piga ham shukr qilmaydi. Alloh taolo berib turgan oz bo'lsa-da qo'lidagi ne'matga shukr qilmagan banda ko'piga ham shukr qilmaydi. Ozi borida shukr qilmadimi? O'sha ne'matni berguvchi zotni tanimadimi? Ko'p kelganda ham tanimaydi, shukr qilmaydi. Haddan oshadi, tajovuzkorlik yo'lini tanlaydi. Kim odamlarga tashakkur qilmasa, Alloh taologa ham shukr qilmaydi, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Demak, musulmon bandani xulqi unga bir o'ziga o'xshagan inson tomonidan yaxshilik yetdimi? Albatta unga minnatdorchilik bildirishlik kerak. Albatta, u yaxshilikka yaxshilik bilan javob qaytarishlik kerak. Illo u yaxshilikni bilmagan, bandasini yaxshiligini bilmagan, Robbisini ham yaxshiligini bilmaydi. Bandasiga tashakkur bildira olmagan inson Robbisiga ham shukr qilmas ekan, Alloh taolo ana shunday nonko'rlardan qilib qo'ymasin. Ne'mat haqida so'zlashlik ham shukrdir, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. A'udhu billahi minash shaytonir rajim wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ammo Robbingizni ne'mati haqida so'zlab bering, dedi Alloh subhanahu va taolo. Demak, o'ziga yetgan ne'matlarni u maqtanish uchun yoki faxrlanish yoki boshqalardan o'zini ustun qo'yish uchun emas, balki Allohning ne'matini, Alloh taoloning fazli rahmatini, Alloh taoloning bandalarga mehribonligini bayon qilish ma'nosida so'zlab berish ham bu shukrni bir turi ekan azizlar. Barchalarimizga ma'lum, shukr uch narsa bilan mukammal bo'ladi. Til bilan shukr qilish, dil qalb bilan shukr qilish va butun a'zolar bilan shukr qilish. Til bilan shukr qilish barchalarimizga ma'lum bo'lganidek, ana shu ne'matni so'zlash, ana shu ne'matni bergan zotga hamdu sano aytib o'z shukronasini izhor qilishlik. Qalb bilan shukr qilish esa qalban sidiq dildan ana shu o'ziga yetgan ne'matlarni Allohdan deb bilishlik. Haqiqatda Allohdan deb bilishlik bu qalb bilan
shukr qilishlik bo'ladi. Til bilan Xudoga shukr, alhamdulillah desa-yu, lekin qalban bu narsani e'tirof qilmaydigan bo'lsa, bu o'ziga yetgan yaxshiliklarni o'zini aql zakovatidan ko'rsa, o'zini bilimidan deb ko'radigan bo'lsa, u qalbi bilan Alloh taoloni ne'mat beruvchi ekanligini demak tan olmagan bo'ladi azizlar. Uchinchisi a'zolar bilan shukr qilishlik. Demak ne'mat beruvchi zotni ne'matini yegandan keyin ana shu ne'matlarini kuchini u zotni to'atiga sarf qilishlik, u zot buyurgandek amal qilishlik bu butun a'zolarini shukuri bo'lar ekan. Demak, ana shulardan bittasi at-tahadduthu bi ni'matillahi shukrun. Allohning ne'matini so'zlashlik shukrdir va tarkuha kufrun. Uni tark qilishlik esa noshukrlik, kufroni ne'matdir. Jamoat rahmatdir. Jamoatdan ayrilish azobdir degan ekanlar. Yana ne'matni fazilati haqida so'zlab turib shunday dedilar Imom Bayhaqi rivoyatlari. Innan ni'mata mawsulatun bishukri va shukru muta'alliqun bil mazidi va lan yanqati'a al mazidu min Allohi azza va jall hatta yanqati'a shukru min al abd. Ya'ni ne'mat shukrga bog'langandir. Shukr esa ziyodalikka bog'langandir. Modomiki banda shukr qilishda davom etarkan, Alloh taolo tomonidan bo'lgan ziyodalik ham uzilib qolmaydi, bardavom bo'ladi dedilar. Demak, o'zimizga yetgan bir ne'matni qo'limizda bardavom bo'lishligi, uni yana ham ziyoda bo'lib ko'payishligi shukrga bog'liq ekan azizlar. Har qancha shukrda bardavom bo'lsak, u ne'mat ham bardavom bo'lar ekan, ham ziyoda bo'lar ekan. Shukr bandadan uzilishi bilan ziyodalik ham uzilib qolar ekan. Shuning uchun Ali karramallohu vajhahu aytgan ekanlar. Alloh taolo bandasiga shukr eshigini ochib qo'yib, ziyodalik eshigini yopib qo'ygani yo'q dedilar. Duo eshigini ochib qo'yib, ijobat eshigini yopib qo'ygani yo'q. Tavba eshigini ochib qo'yib, qabul eshigini yopib qo'ygani yo'q degan ekanlar. Shukr qilsa, ziyodalik Alloh taolodan kelaveradi. Alloh taolo duo qilishga ilhom berib qo'yibdimi? Demak, u ijobat qilish uchun bergan. Tavba eshigini ochib qo'yibdimi? Bandasini tavbaga tavfiq berib qo'yibdimi? Uni ko'ngliga tavba qilishni, gunohdan qaytishlikni, demak, uni qalbiga sop qo'yibdimi? Demak, Alloh taolo o'sha bandani tavbasini qabul qilishlikni iroda qildi. Shuning uchun banda hech qachon noumid bo'lmasligi kerak. Shukrda ham bardavom bo'lishligi, duoi tazarruda ham bardavom bo'lishligi, tavbai istig'forda ham bardavom bo'lishligi kerak. Ana shu uch narsani javobi o'laroq Alloh taolo ne'matini ziyoda qilib beradi, duolarini mustajob qilishlikda bardavom bo'ladi va u bandani tavbasini qabul qilib gunohlardan poklaydi. Shukr u iymonning mukammalligi belgisidir. Shukr bu islomning go'zalligiga dalolatdir. Shukr qilishlik ne'mat beruvchi zotni e'tirof qilish, ne'mat faqat u zotni o'zidan ekanligiga iqror bo'lishlikdir. Ne'mat muhofazasi shukr bilandir. Banda shukr qilish orqali, demak, ham o'sha o'zidagi ne'matni davomiyligini, ziyoda bo'lishligini ta'minlasa, shu bilan bir qatorda shukr qilish orqali o'ziga yetgan ne'matni qo'rg'onlagan ham bo'lar ekan.
shukur ne'matni ziyoda bo'lishi sababchisidir. Shukur Rabb taoloni roziligiga erishlikda sababchidir. Shukur Alloh taoloni muhabbatini qozonishlikda vasiladir. Shukur xaloyiqni muhabbatiga ham sababchidir. Chunki xaloyiq ham oddiy insonlar ham noshukur bandani yoqtirmaydi. Ha deb hayotdan nolayversa, nolayversa u hech kimga yoqmaydi. Shukur nafsning xotirjam bo'lishi va aqlning mukammalligining belgisidir degan ekanlar. Yana Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam dedilarki, "Inna ahabba ibadillahi ila Alloh ash-shakuru sabir allazi idza btuliya sabar va idza u'tiya shakar." Ya'ni haqiqatda Alloh taologa nisbatan bandalarni eng suyuklisi, eng mahbubi ko'p shukr qilguvchi va sabr qilguvchi bandadir. Unga qachon bir musibat yetsa, unga sabr qiladi. Qachon unga bir ne'mat berilsa, shukr qiladi, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Sabrning fazilati haqida esa Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ma u'tiya ahadun khayran va awsa'a min as-sabr dedilar. Ya'ni hech kimga sabrdan ko'ra yaxshiroq va kengroq ato berilmagan degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Sabr iymonning yarmidir. Kimga ana shu ne'mat, ana shu fazilat berilgan bo'lsa, demak u insonning iymonini teng yarmi mukammal. Uning uchun eng yaxshi fazilat, eng keng qamrovli bo'lgan yaxshilik berilgan bo'ladi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam sabr haqida Imom Termiziy rahmatullohi alayh Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda shunday marhamat qildilar. إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. يعني agar Alloh taolo bir bandasiga yaxshilikni ravo ko'rsa unga shu dunyoni o'zida jazoni tez qilib beradi dedilar. Agar bandasiga yomonlikni iroda qiladigan bo'lsa, uni gunohini Alloh taolo ushlab turadi. To qiyomat kuni yomonlikni Alloh taolo ana shu uqubatini unga to'liq qilib beradi dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Demak, musulmon bandaga yetadigan musibat bu dunyodagi balo, ofat, kasallik va hokazolar bir ma'noda uning uchun xayr, yaxshilik. Uning uchun poklovchi vazifasini bajarar ekan. Zero Alloh taolo ana shu banda bilib bilmay qilgan gunohlarini ana shunaqangi musibatlar orqali Alloh taolo kafforat qilib yuvib yuborar ekan. Boshqa bir hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam musulmon odamga nimaki bir musibat yetsa, hatto bir tikon kirsa ham, zirabcha kirsa ham, albatta uning uchun gunohiga kafforat bo'ladi deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, bu dunyoda sizu bizga yetadigan musibatlar ikki xil bo'ladi. Bittasi sinov, ikkinchisi jazo. O'zimizga yetgan musibat yo jazo yo sinov bo'lishligi mumkin ekan aslida. Har ikkisi bo'lgan taqdirda ham
buni Alloh taolodan deb bilishimiz, chiroyli sabr qilishimiz va Alloh taologa hamd aytishligimiz matlubdir. Ayniqsa agar u gunohimizga kafforat bo'ladigan bo'lsa, buning uchun Alloh taologa shukrona qilishligimiz, tavba-i istig'forni yana ham ko'paytirishligimiz bu gunohimni jazosini oxiratga qoldirmadi deb umid bilan Alloh taologa shukrni ziyoda qilmoqimiz lozim. Sabrni ulamolarimiz 3 turli bo'ladi dedilar. Birinchisi yetgan musibatlarga sabr qilish. Sabr qilish degani yuqorida aytib o'tganimizdek, inson o'zini shariat ko'rsatgandek tutib turishligi mana shu sabrdir. O'zini ushlab tura olishligi sabr. Bu sabr degani ko'pchilik tushungandek u salbiy ma'nodagi narsa emas azizlar. Nima bo'lsa ham chidaymiz, turib beramiz emas. Sabr degani Alloh taoloni ko'rsatmasiga muvofiq turib bera olishlik. Toatdagi mashaqqatlarga yoki dunyodagi yetgan sinovlarga, musibatlarga dosh berib, mashaqqatlarni yengib o'tib, Alloh taoloni buyruqlarini o'zi buyurgandek bajarishlik mana shu sabr. Bu hamma harakatdan to'xtab qolib, sabr qilib chidab turish emas bu. Musibatga sabr qilishlikni eng afzal maqomi musibat ilk daf'a yetgan paytdagi qilingan sabrdir. Mana shu haqiqiy sabr bo'ladi. Ana shu sabrga behisob ajr mukofot va'da qilingan azizlar. Vaqt soat o'tishi bilan, oy kunlar o'tishi bilan inson bolasi hamma narsaga ko'nikishi mumkin. Lekin musibat ilk daf'a kelgan paytda darhol musulmon odam o'zini o'nglab olib, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biz Allohnikimiz va biz albatta Allohga qaytuvchimiz deb istirjo aytadigan bo'lsa, beruvchi ham o'zi edi, oladigan ham o'zi deb ana shu musibatni Alloh taolodan deb bilib, bunga chiroyli sabr qiladigan bo'lsa, ana shu haqiqiy sabr bo'ladi. Ana shunday go'zal sabrga Alloh taolo go'zal mukofotni va'da qilgan. U mukofotni hisobi yo'q azizlar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Sadaqallohul azim. Allohning so'zi bu azizlar. Alloh va'da beryapti. Albatta sabr qilguvchilar mukofotlarini behisob olurlar deb Alloh subhanahu va taolo va'da qilmoqda. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bir qabrni oldida yig'lab turgan bir ayolni yonidan o'tdilar. Shunda unga nasihat qilib, ittaqillaha wasbiri dedilar. Ey ayol, Allohga taqvo qil. Sabr qil deb nasihat qilmoqchi bo'lardilar. U ayol johillik qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanimasdan ilayka anni fa innaka lam tusab bi musibati va lam ta'rifu dedi. Bor naroqqa. Mandan uzoqroq ket. Sen mening musibatimga uchrabsanmi? Sen musibat nimaligini bilarmiding dedi. Vaholanki Nabi sallallohu alayhi va sallam bu ayol bitta bolasini qo'yibdi qabrga. Tirikliklarida nechta farzandlarini o'z qo'llari bilan qabrga qo'ydilar. Ularning orasida go'dagi ham bor. Sal tetifoy bo'lgani ham bor. Oilali bo'lganlari ham bor. Demak, farzand bilan sinovga uchrash bobida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam har turli musibatga uchradilar. Endi farzand ko'rdim deb bag'rlariga bosganlarida
farzandlaridan judo bo'ldilar. Endi ko'zlarini quvnatib tetaboya bo'lganda undan ayrildilar. Ko'z oldilarida ko'zlarini quvnatib bo'yiga yetib yurgan qizlarini ham Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan qabrga qo'ydilar. Bunaqangi musibatni birmas, bir necha marta Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam boshlaridan o'tkazgandilar. Buni u ayol qayerdan bilsin? Keyin u ayolga bu zot Rasululloh bo'ladilar. Sen xato qilding deyishdi. Rasulullohni uylariga bordi. Eshiklarda qo'riqchi ham yo'q edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga o'zini uzr holini bayon qilib, "Ya Rasululloh, men sizni tanimadim" dedi. Shunda Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam innamas sabru indas sadmatil ula deb javob berdilar. Haqiqiy sabr birinchi daf'adagi sabrdir degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun azizlar, musulmon odam hayot tasodiflardan iborat. Har qanday holatga, har qanday vaziyatga doim hozir tayyor turishlik kerak. Yaxshilik kelganda ham Allohga shukr qilib, buni Allohdan deb bilish. Bir yomonlik yetsa ham, buni Allohdan deb bilib, istirjo aytib, bunga sabr qilish. Hatto Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam oyoq kiyimingizni ipi uzilib ketsa ham istirjo ayting dedilar. Buni Allohdan deb biling dedilar. Hatto chiroq o'chib qolganda ham. Demak, musulmonni ko'ngliga noxushlik keltiradigan har bir narsa, yoqimsiz narsa uning uchun musibat bo'ladi. Agar unga istirjo aytib sabr qilsa, unga ajr oladi inshaalloh. Sabrning ikkinchi turi gunoh ma'siyatlardan tiyilishda sabr qilish va sabrni eng qiyini ham mana shu. Alloh taolo insonni farishtalardan farqli o'laroq shahvat bilan yaratdi. Insonda shahvat bor, yeb ichishga shahvat bor. Jinsga shahvat bor, mol dunyoga shahvat bor va hokazo va hokazo. Lekin har bir shahvatni qondirish muqobilida haloli ham bor, haromi ham bor. Demak, ana shu shahvatni halol yo'l bilan qondiradigan bo'lsa, ana shu sabr bo'ladi. U haromga yuradigan bo'lsa, u sabrsizlik bo'ladi, tug'yon bo'ladi. Mana shu, demak, har bir musulmonga xos bo'lgan fazilat gunoh paytida sabr qilish. Nafsini tutib tura olish, Alloh taoloni ko'rsatgan yo'liga sola olish mana shu haqiqiy sabr bo'lar ekan. Sabrning uchinchi turi esa to'at ibodatlarga sabr qilishlik. To'at ibodatga sabr qilishlik uch holatda bo'lar ekan. Biri to'atdan oldingi holat. Unda to'atni bajarishda suskashlik qilmaslik, dangasalik qilmaslik. To'atni bajarish oldida niyatni to'g'irlash, ixlos bilan xolis Alloh uchun niyat qilish. Ikkinchisi, to'atni bajarish jarayonida uni to'atni haqlarga rioya qilish. Uni ichida farzi bor, vojibi bor, sunnati bor, odobi bor. Masalan, namozni oladigan bo'lsak, namozni o'ziga yarasha odoblari bor. Farzi bor, vojibi bor, sunnati bor. Ularni o'z o'rnida rioyasini qilib ado qilishlik bu sabr bo'ladi. Shoshqaloqlik tufayli inson ana shu haqlarga rioya qilmaydi, to'atni nuqsli bo'lishligiga bu narsa sabab bo'lib qoladi, na'uzubillah. To'atdan keyingi sabr esa u ana shu qilgan to'atini riyo qilishdan, odamlarga hoja ko'rsin qilishdan, odamlarga gapirib, maqtanib uni habata qilib qo'yishdan o'zini tiyib sabr qila olishlik bu to'atdan keyingi sabr bo'lar ekan. Demak, bitta to'atni bajarishligimizda
mana shu sabrni 3 holatda ishlata olishligimiz lozim bo'lar ekan. Ana shunda toatlarimiz inshaalloh maqbul bo'lar ekan. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'qib, eshitib bilganlarimizga amal qilmog'imizni nasib aylasin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allohumma ya muhawwil al-hal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. اللهم ارحم حالنا وأحوال المسلمين في العالم إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رحمتك